Hammaga salom do'stlar, mening ismim Mambet va yangi videoga xush kelibsizlar. Bilasizlarmi, bugun biz nima qilamiz? Ha, to'g'ri, fermaga otlanamiz. Qor ham tezroq erimadida. Salom qo'shni. Salom, nima deysan? Qor erimadida deyman. Ha, erib qoladi. Mana bu yerni tuzatishibdimi? Ha, tuzatishdi. Qoyil. Ha, mayli. Tez orada qilamanki, issiqxonalarni olib tashlaymiz, chunki bahor keldi. Qor sekin-astalik bilan eriyapti va bu degani yaqinda yoz keladi va sovuqda qolishga to'g'ri kelmaydi. Tak, bo'ldi. Hamma kartoshkalarni terib oldimmi? Yaxshi, endi bularni qaytib ekib chiqamiz va merga olib borib beramiz. Chunki bugun nima? To'g'ri, oylik oladigan kun va shunga tayyor turishimiz kerak. Biz hozir boramizda merdan oylikni tortib, yo'q, sug'urib olamiz. Ha, mayli, juda ham keskin gapirib yubordim. So'rish gapmi shunchaki borib so'raymiz, bersa berdi, bermasa yana kutishga to'g'ri keladi. Chunki oxirgi vaqtlarda oylikni ushlab qolyapti. Tak, janob mer, salom. Xo'sh, mana oylik bo'ladimi bugun? Ha, oylik bo'ladi, baxtingga ol. O, rahmat. Anchada beri kutgandim. Chunki ovqatim qolmadi yeyishga. Battar bo'l. Aha, katta rahmat. Xo'sh, tak, stop. Nima dedingiz? Hazil eshikni yopib chiqib ket. Hazillashdimda. Ha, mayli. Lekin o'zingizga qarang, hazillashdim deyapman-ku. Ha, bo'pti. Tushunarsiz, shunaqa ham hazil qiladim. Bilasizlar, menimcha mer oxirgi vaqtlarda o'zidan ketyapti juda ham. Ha, hech bo'lmasa pulni berib turibdi, shunisiga ham bir rahmat. Nima? Bu yerda to'siqlar qayerdan paydo tushunmadim. Axir endi yo'lni tuzatishga aylanib o'tish kerak, lekin men baribir ham o'rtadan o'tishga o'rganib qolgan edim do'stlar. Menga noqulay bo'ladi mana bu yerdan o'tish. Ha, o'zi buni kim qo'ydi ekan bu yerga? Nimaga? Tak, yer siljiganday bo'ldimi oyoq qo'yganimda? Ha, ehtiyot bo'lish kerak. Mambet aka, nima qilyapsiz bu yerda? Jitel, mana bularni sen qo'ydingmi? Ha, men qo'ydim. Nima edi? Nimaga qo'yding? Shunchaki ta'mirlayapman-da. Ta'mirlayapsan? Ha, nimani? Sizning ishingiz bo'lmasin. Yo'q, o'tmang u yerga, o'tmang. Men o'zim qilaman. Boring, siz ishingizni qilavering. Nima ish o'zingizni ishingizni? Meni ishim tushunmadim. Nima bo'lyapti o'zi bu yerda? Jitel, hozir keyin aytaman, ta'mirlayapman. Boring. Boray, ha, mayli. Tushunmadim. G'alati do'stlar, g'alati. Nimadir yashirayotganga o'xshaydi bu jitel. Ha, mayli, yana marraz. Mana bu yozuvni olib tashlash kerak. Juda ham yomon ko'raman-da. Mayli, hech bo'lmasa yo'lni tuzatishibdi. 2 yil deganda tuzatishdi. Mana bu uy bilan bizni oramizdagi uyni yopib qo'ydi. Ajoyib. Endi qanday o'taman? Hayronman. Aylanib o'tishim to'g'ri keladi sotuvchining uyini yonidan. Mayli, tak. Bo'ldi do'stlar, endi esa kelinglar sizlarga kompyuterimni ko'rsataman. Nima? Minecraft. Stop do'stlar. Nima uchun bu yerda Minecraft ochilgan? Men hali ertalab video olishdan avval montaj qildim va keyin kompyuterni shunchaki o'chirib rabochiy stolga qo'yib qo'ygandim. G'alati bo'lishi mumkin emas. Birdaniga turdimda, keyin bugungi videoni boshladim. Tushunmadim. Yoki o'zim unutib qo'ygandirman. Ha, bo'lishi mumkin. Kechasi bilan kompyuter o'ynab chiqqanimdanmikan. Ha, charchabman shekilli. Bo'pti do'stlar, kelinglar hozir asta-sekinlik bilan ishlarimizni tugatamizda. Yo'q do'stlar, charchoq emas. Men aniq eslayman. Kompyuterni Minecraftdan chiqib qo'ygan edim, lekin yoki baribir ham tushunmay qoldim do'stlar, nima bo'layotgan. Ha, mayli, kelinglar. Ozgina yana toza havoga aylanib kelamiz, buni olamiz va bo'ldi. Chunki axlatlarni tashlab kelmoqchi edim. Xo'sh, ovqat ham qolmagan, shuni ham kakras sotib olamiz. G'alati. Mehmon keldimi uyingga? Qanaqangi mehmon? Hozir ketding-ku. Xo'sh, uyingning derazasining oldida kimnidir ko'rdim. Kimnidir ko'rding? Ha, bir jitelni. Senga mehmon keldimi debman. Yo'q, mehmon kelgani yo'q. G'alati. Men ham shunday deb hisoblayman, chunki kompyuterimda Minecraft yonib qolgan ekan. Minecraft? Ha, videolar olaman-ku. Xo'sh, mana shu. Ha, qiziq. Men ham shunga hayron qolyapman. Qiziq, nima bo'lgan bo'lishi mumkin? G'alati do'stlar, juda ham g'alati. Ha, mayli. Bo'ldi, kelinglar, mana buni otib yuboramiz. Shu yerda buni qaranglar, bahorga ham oz qoldi, qorlar eriyapti, yaqinda qutulamiz qordan. Issiqxonalarni ham olib tashlaymiz. Xo'sh, aniqladingmi? Yo'q, endi shu bilan shug'ullanaman. Xo'sh, do'stlar, nima qilmoqchi edim? Uyimda hammasi g'alati. Tak, pullarni olishimiz kerak va bo'ldi. Qani ketdik. Endi sotib olamiz ovqat. Xo'sh. Jitel sotuvchi, salom. Xo'sh, qara, menga 4 ta non, 2 ta kolbasa va yana nima olsam ekan? Tovuq olmoqchi edim, yana 3 ta tovuq ham ber. Yangi baliq ham kelgan, bir ko'rgin. Baliq. Rostdan ham svejiy ekan. Qancha bo'ladi mendan? 800 izumrud. 1 2 3 4 5 6 7 8. Bo'ldimi? Ha, bo'ldi. Ko'rishamiz, davay. Yaxshi do'stlar, ovqat ham sotib oldik, endi bemalol borib qishlashimiz mumkin, chunki bahorga oz qoldi va nihoyat qorlar erib ketadi. Endi esa bilasizlar nima qilamiz? Dam olamiz, maza qilib yana yangi kompyuterimda stop. Narsalar.
Do'stlar, mana buni men aniq eslayman, chunki bir necha daqiqa oldin bu yerda boshqachasiga turganda hammasi. Videoni orqaga aylantirib ko'rishingiz mumkin, bo'lishi mumkin emas. Rostdan uyda kimdir borga o'xshaydi yoki mehmon degandek bo'lganda uyimni ichiga kimdir kirib oldimikin, ha? Ha, mayli, bunaqangi holatda nima qilishni bilaman. Kamera sotib olishimiz kerak. Xo'y, jitil, nima? Menga kamera kerak edi. Bera olasanmi? Qimmat bo'ladi-da. Bilaman, lekin meni taniysan-ku, hozir bor pulim shu. Agar istasang, keyinroq yana ozgina ustiga qo'shib berishim mumkin. Maylimi? Olib kelib beraman. Men taniysan-ku, yonginangda tursam, yon qo'shni bo'lsam, nima deysan? Qarzga beraman-da, axir Yon qo'shningman, meni taniysan-ku. mayli, ola qol. Rahmat jitil, rahmat, katta rahmat. Nimaga endi o'zi? Keyinchalik aytib beraman, mana oldidan shu pulni olib qolishing mumkin. Yaxshi do'stlar, albatta yalinishni yomon ko'raman, lekin boshqa ilojimiz yo'q xavfsizlik uchun. Xo'y, jitil, seni uyingga kamera qo'ysam maylimi? Men derazamga qarab turadigan qilaman. Albatta qo'yaver istagan joyingga. Rahmat. Mana bu yerga qo'yamiz. Qani? Olarmikin o'zi bu yerdan? Olsa kerak. Tak. Teskari tarafga qaratib yubordim hozir va olar yo'q, ozgina issiqxona xalaqit beryapti. Xo'sh, hozir kirka bor edi bu yerda. Kamerani boshqachasiga o'rnatishimiz kerak. Bu yerdan yaxshi ko'rinmaydi. Okey, buni olamiz va bo'ldi. Uyingni ozgina buzdimi? Hech qisi yo'q, Minecraft-ku. Mana va bo'ldi. Qani endi ko'raylikchi ikkinchisi va mana endi ko'rinyapti. Mana shunday qaratib qo'yamiz va bo'ldi. Yaxshi. Endi esa ichkariga qo'yaman. Rahmat jitil. Xo'sh. Kompyuterga qo'ysammikin? Yo'q, mana bu burchakka qo'yganim ma'qul va bo'ldi. Do'stlar, mana bu yerdan yaxshi ko'rinadi. Endi burchakka qo'yib qo'ysak, Xiaomi 360 kamera ajoyib. Endi uchinchisi aniqrog'i mana bu yerga qo'ysak bo'ladi o'ylashimcha. Va do'stlar, uchinchisini mana shu yerga qo'ysak, eshikka qarab turadi. Kirib chiqqanini ko'ramiz. Ajoyib. Endi esa oxirgisini qayerga qo'ysamikin? Bilmadim, ish joyi yoniga qo'yaman. Agarda bu yerda birortasi kelsa, yuzini HD kачествоda ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Mana shunday ajoyib, yaxshi. Endi esa ketdik. Tak. Bu yerda boshqa qiladigan ishimiz yo'q. Endi dam olsak. Xullas do'stlar, bir necha kun o'tdi va kameraga hech kim tushgani yo'q. Bilmadim qanday, lekin baribir ham uyimda narsalar o'zgarishni davom etyapti. Eshitdinglarmi? Yer kovlash ovozi bo'ldimi hozir yoki narvon qo'ygandek ovoz chiqdimi? Tushunmadim. Mana bu hozir do'stlar, menga bir narsa kerak bo'ladi hozir. Yer tagini ko'rishimiz kerak, verstakni tagini tekshirishimiz kerak. Va yo bu yerda hozir kimdir shu yerdan yoki kovlagan yoki narvon qo'ygan. Shuni ovozi chiqdi. Buni tekshirib ko'ramiz, lekin tushdan avval menga ham narvon kerak bo'ladi, chunki u yerdan yana qaytib chiqishga ehtiyot bo'lishimiz kerak. Shunga davay kelinglar, narvon yasab olamiz. Nima bo'lishi mumkin? Nahotki meni uyim tagida maxluq paydo bo'lgan bo'lsa yoki kimdir noqonuniy yashab yuribdimikin? Bunaqasi ham ko'p uchrab turadigan narsa qishloqda. Bo'ldi, mana buni ham qo'yamiz. Ajoyib. Endi esa qani ichkariroqqa yo'q do'stlar, qorong'ini ko'rdinglarmi? Men u yerga tushishni istamayman. Men u yerga kirishni istamayman. Menga fakel. Tak. Qo'y, jitil. Senda fakel bormi? Fakel bormi? Hozir craft qilib beraman. Davay tezroq menga kerak. Hozir va mana bo'ldi. Katta rahmat senga ham bo'pti. Hozir ko'ramiz do'stlar. Qani, 4 ta. Ajoyib. Bitta cho'p, bitta ko'mirni ishlatib yubordim men deb. Mayli. Keyinchalik rahmat deb qo'yaman yaxshilab. Va qani, xo'sh. Hech narsa yo'qmi? Qani tepaga chiqaylikchi. Do'stlar, tepaga chiqish va buni qaranglar, kimdir uyni tagida shekilli. Hozir ko'ramiz. Qani tak chiqish kerak bu yerga va buzamiz hamda buni qaranglar, sandiq. Oddiy qishloq uyi. Nima sandiq? Sandiq tagidan chiqdik buni. Tak, bu qayerda ekanini bilaman shekilli. Qo'shnimni uyi do'stlar. Biz shuncha vaqtdan beri qo'shnimizning uyini tagida tunnelga ega bo'lganmiz. Ya'ni yo'q do'stlar, men ega bo'lmaganman. Qo'shnim tunnel qurib olgan shekilli. Hozir mendan ko'radi. Hoy, qo'shni. Tak, stop, yo'q do'stlar, bu uyni ichi emas. Do'stlar. Eslaysizlarmi? Yer buzilib ketganday bo'lgandi. Xo'sh, va mana bu yerga kiraylikchi qo'shni. Shu yerda mana o'sha teshik. Jon ursin. Mana bunaqasini kutmagan. Yo'q do'stlar, buni qaranglar. Qizil qilingan ekan. Hozir buzsak, portlab ketmasin yana. Lavoshka bo'lishi, ya'ni tuzoq bo'lishi mumkin. Jon ursin. Bu yerda rostdan ham o'sha joy. Hozir men Mambet aka. Jitil. Sen menga tushuntirib berarsan? Bu nima ekan? Bu men xullas. Xo'sh, meni urishmang faqat. Shoshma, jitil, qayoqqa ketyapsan? Men seni urishmoqchi emasman. To'xta, jitil. Bo'ldi, iltimos, kerak emas. Shoshma, jitil. Baribir ham yetib olaman-ku. Qayerda yashashingni bilsam. To'xta, xo'p, mayli, nima deysiz? Men nima deyman? Nima uchun uyni tagida tunnel qilib bording? Men shunchaki kompyuteringizni o'ynamoqchi edim. Yangi kuchli zo'r o'yinlar,
so'rasang berardim-ku, shu shartmanda uy tagidan tunnel qazib olish. Men umuman tushunmayapman. Jechil, men uyalgandim. Ah, sen uyatchang. Hali, yiqilib ham tushdim, qorga sirpanib. Do'stlar, tasavvur qilyapsizlarmi? Shunchaki o'zimdan so'rash o'rniga, "Mambet aka, o'ynasam maylimi kompyuteringizni?" demasdan, shunchaki kelib, uy tagidan tunnel qurishga yuzi chidagan, uyalmagan odam shunchaki so'rashga uyalib o'tiribdi-ya. Buni qaranglar. Ha, mayli, hozir biz bu yerni ko'mib tashlaymiz. Aks holda kimdir tushib ketishi mumkin. Men esa bunday bo'lishini istamayman. Uyimning tagidagi tunnelga bitta yarimtasi tushib ketsa, meni ham bo'ynimda qolishi mumkin. Do'stlar, aqlga sig'maydigan narsa. Hech bo'lmasa kameralar ishlatilmadi va hozir olib borib qaytarib bersam bo'ladi. Albatta, pulimni ham qaytarib olaman, lekin ozgina baribir ham qoldiraman, chunki xunuk ish bo'ladi. Hozir indamay ham kamerani qaytarsam, ham pulimni qaytarsam bo'ldi. Mana bularni hozir tezgina olamizda. Jin ursin, tasavvur qilyapsizlarmi? Biz shuncha vaqtdan beri nima bo'lyapti ekan uyda desak, o'tgan safar ham mana shu jitelni ko'rgan sotuvchi. Mana bu albatta do'stlar detektiv hikoya bo'ldi. Biz shuncha vaqtdan beri o'ylaganmizki, o'g'ri yoki birov noqonuniy yashab yuribdim deb. Bu yerda esa shunchaki kompyuter o'ynashni istagan yosh jitel ekan. Mayli, bu yerlarni hozir hammasini buzib, dabdalasini chiqarib tashlayman. Sizlar esa do'stlar kanalga obuna bo'linglar va keyingi videolarda ko'rishguncha xayr. Men esa bu yerlarni hozir yopishim kerak, narvonlarni va fakellarni olib tashlab.